Uyga mol qilaman degan aka ukalarimizga Surxondaryo, Denovda mana shu ona bola sigirimiz sotiladi. Mana bolasi, holati, onasi bilan tanishtiramiz. Nechta sutga garantiya, polvon? 20 ta 25 плюс минус sutga garantiya. Mana bolasi, mana erkak. Necha kunlik bolasi? 28 kunlik buzoq. 28 kunlik ho'kizcha, mana gibrid buzoqchasi, вообще asal ekan lekin. Bitta layk bosib ketamiz, muxlislar, narxi bilan tanishtiramiz. Narxi nechi pul, polvon, buni? 75 million so'm deyapmiz. Qiziqqan aka ukalarga pastda raqamlarni qoldiramiz. Bemalol telefon qilishlari mumkin. 99 kodi bilan 014 63 25. 63 25 raqamlariga telefon qilinglar. Ikkinchi bolasi, tishlarini ochib bir ko'rsatingda. Nimaga u bunday deydigan aka ukalarga. Mana tishi. Sigirga tushunadigan aka ukalar o'z tishidan bilib oladi nechinchi bolasi, qaysi nima. Mana bolasini holati mana shu elita. Juda go'zal buzoqcha mana. Bitta layk bosib ketamiz. Narxi 75 million, kelishtirib beramiz. Доставка si Surxondaryo bo'ylab tekin, qolgan viloyatga pullik.